Dasturimizni yana bir muhim xabar bilan davom ettiramiz. Oramizda tirnoqqozorlar ko'pchilikni tashkil etadi. Ammo shunga qaramasdan o'z jigargo'shasini pullamoqchi bo'lgan qo'shtirnoq ichidagi savdogarlar ham uchramoqda, afsuski. Yaqindagina Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, Qoraqalpog'iston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati, Iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti, Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi tomonidan olib borilgan tezkor tadbir natijasida 2001-yilda tug'ilgan fuqaro 2020-yilda tug'ilgan qizalog'ini sotayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. Nus qalasida o'tkazilgan keng ko'lamli operativlar natijasında öz prezidentin pulga satmakçı bolgan hayal fuqara hukuk korgoo organlar xizmetkerleri tarafından tiyişli tertipte aygaklı zatlar menen halis koolar katnasında kolga alındı. Bu hayal fuqara öz prezidentin 1,5 million AQŞ dollar hem de 1,5 million som pullarda arza iyesine alıp atırgan vaqtta tiyişli tertipte kolga alınıp hazırgı vaqtta bu fuqaranın karşısına Özbekistan Respublikası Jinayat Kodeksinin 135-ші статьясы 3-ші бөлімі А банты менен жинаят іс қозғатылып, қазіргі уақытта дәстүрлі тергеу сұрастыру жұмыстары алып барылмақта. Қызалоқ қазірде Хужайли тұманындағы Мехрибонлік үйге жайластырылған. Өз фарзандыны оддий бұйым сингар сатмақшы болған әйел енді вұждан алдыда хам, қанун алдыда хам, келешекте ісі фарзанды алдыда хам жауап беріш шүбхасыз. Зафарбек Артықбаев, Барнош Алғасбаев, Айкрам Мұратбаев, Ауаза информацион дәстүрі үшін Қарақалпақстан Республикасыдан.